Sizlar o'zingizni pulini so'rayapsiz. Man ularni ham so'raganimiz yo'q, o'zimizni pulimizni so'rayapmiz. Hurmatli mijozlar. Halol mehnat qilib topganmiz. O'zlari tushsa, hech kim kelmaydi mana shu. Mana xat. Olinglar, tashlanglar, qo'rqmanglar, olamiz. Ha, olamiz. Olamiz. Yana pul so'rayapmiz. O'zingiz boya birma bir kun gaplashib. Mana shu yerga tushsalar, tamom. Xo'p, umumiy nimani gaplashmoqchisiz, aka? Umumiy olib. Odam, ikkita odam degan. Aka, yo'q. Puli yo'q odam emas. Yo'q, hammani o'zini masalasi. Hammaniki pul olish bu. Ha, shu. Ne bolam? Hozir. Opa, bitta gap. Bo'ldi. Hozir Marat chiqsin, pastda tushsin. Erkakcha gaplashsin xalq bilan. Gaplashmoqchimisiz ular bilan? Man gaplashaman, chiqib alohida gaplashmayman, chunki xalq mani dardimni eshityapti. Mani bilib turibdi, menga yordam berishyapti xalq. Даже plastikingizni tashlang, xola, yordam beramiz dedi. Shu darajagacha xalq keldi. Неужели u tushunmaydi xalqi dardini? Chaqirtiringlar, tushsin Marat pastga. Man alohida chiqib, mani lag'mon osib yana jo'natishini xohlamayman. Man yana yurak 15 kishini. Kim qachon отказ qilgan, nima qilgan, eshitib, birma-bir javob berib, muammoni hal qilib beramiz. Qarang, sizdan oldin bitta участковой kelib, hammani bitta bitta olib kirgan. Bo'ldi, birma-bir hal qilib beramiz. Man tanimayman, urushmadim, muammo. Ha, o'shaning uchun tushingda, aka, o'shaning uchun Nega tushing. bir-birlar bo'lganda Bitta tushdi? men emas bu yerda, tushunyapsizmi? Nima muammo? Pul muammo, aka. Men bugun kelayotganim yo'q, kecha kelayotganim yo'q. Har kun ishdan javob so'raverish bizga ham Muammo yo'q, muammo yo'q. Tushing, bo'ldi, muammo yo'q. Nima muammo, aka, bo'lmasa? Nima qo'rqyapsiz? Tushing, bo'ldi. Qo'rqyapsizmi? Nima, xalqdan qo'rqyapsizmi? Kerak, xonamdan kiring. Bo'l, hamma. Aka, hammamiz kiramiz, gap yo'q, muammo yo'q. Hammamiz kiramiz, muammo yo'q. Siz birinchidan provokatsiya qilgani kelgansiz. Mana hozir ham съёмка qilib turibsiz. Sizni maqsadingiz to'g'ri bo'lsa, Конечно, hozir nima qilaylik? Provokatsiya, aka, sizdan oldin borku, shuncha lafzi halol ishlayotganlarga rahmatda birinchidan. Mani qo'limda telefon Provokatsiya rostmi? emas, bu shaffoflik, bu shaffoflik. Qonun bor shunaqa. 2018-yilda Kamerani ko'rayotgan bo'lsangiz, tushing. Ja shunchalik zo'r ekansiz, ko'ryapsiz, tushing, bo'ldi. Nega bir-birlar bo'lganda chiqdi? Xalqqa gapirdi. Ha, muammo pulni hal qilib bering, bo'ldi, muammo yo'q. Nima muammo sizda bo'lmasa?